Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Xudo xolasa darslarimizni yana davom ettiramiz. Bugungi gaplashadigan mavzuyimiz WSL haqida bo'ladi. WSL nima? WSL bu qisqartma so'z, ya'ni Windows Subsystem for Linux so'zini qisqartmasi. Bilamizki, shu Linux operatsion tizimida Windows operatsion tizimidagi dasturlarni, ya'ni exe formatidagi dasturlarni ishga tushirish mumkin. Ya'ni bu bilan Wine dastur orqali ishga tushiramiz. WSL bo'lsa, shu Linux operatsion tizimidagi shu komandalarni yoki dasturlarini Windows operatsion tizimida to'g'ridan to'g'ri ishga tushirib beradi. Ya'ni bu uchun biz hech qanaqa kompyuterimizga dual boot qilib bitta Linux operatsion tizimini o'rnatishimiz ham shart emas. Virtual mashinaga ham biror bir operatsion tizimni o'rnatishimiz shart bo'lmaydi. Xo'p, ma'lumotlarni, qolgan ma'lumotlarni shu saytimizdan ko'rishingiz mumkin. Xo'p, biz endi maqsadga o'tib, buni qanaqa qilishni ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda komandada nimalar qilish kerakligini ko'rsatib qo'yganman. Bularni o'sha saytimizdan olishingiz mumkin. Xo'p. Birinchi o'rinda albatta PowerShellga kiramiz. PowerShellni administrator sifatida ishga tushiramiz. Mana ishga tushirdik. System 32 holatda ishga tushsa, demak administrator sifatida ishga tushgan bo'ladi. Xo'sh, birinchi navbatda mana bu komandani terib olamiz. Kelib teramiz. Complete successfully bo'ldi. Endi buni teramiz. Mana bu ham bizda successfully bo'lgan holatda turibdi. Xo'p, endi restart beramiz. Adashmasam reboot. Xo'p, restart. Men bu anaqani Windowsda komandalarini bilmayman. Xo'p, Windows ishlatmayman chunki. Buni restart berib qolamiz tinchgina. Xo'p, mana Windows yondi. Endi bu yerdan Windows featuresga kiramiz. Mana yonda kirdi. Xo'p, oxiriga tushadigan bo'lsak, bizda mana bu narsa yonganini ko'rishimiz mumkin. Biz aslida bu o'chgan holatda turadi. Hozirgi ikkita komandamiz orqali shu subsystem fayl, mana shu funksiyani yoqib qo'ydik biz. Xo'p, okay. Endi PowerShellga kiramiz yana. Bunga ham kirib olamiz. Restart berdik. Endi buni setup qilib, default holatda ikkinchi versiyasini berib qo'yamiz. Hop, mana bizda ya'ni bu update kernel komponenti, hop, mana bu setga kirib ko'rdi. Ikkita difference ma'lumot degan, xo'sh, bu kelasiga kiramiz. Bu yerda hozir biz o'rnatishimiz kerak bo'lgan narsa bor. Mana bu. What's the Windows subsystem for Linux? Xo'p, bu yerdan ma'lumotni o'qishingiz mumkin. Install VCL. Xo'p, mana buni hozir sketchda qolishimiz kerak. Keyin mana bu yerda tergan komandamizni ishga tushirsak bo'ladi. Xo'p, next.
Yes. Hamene tügeldi. Endi bunu bir basarıya musik, mene bize de hiç kanaka error çıkmadı. Hoş. Bu endi yine şu kırıp kurşu mümkün malumatlarına dağıttı. Hop. Endigi qilganingiz hozir mana bu yerda shuncha present tizimlarni o'rnatib olishinglar mumkin o'zinglarga xohlaganinglarda. Misol uchun mana buni o'rnatganman, sketchat qilib olganman. Bu hozir kiradi. Mana Ubuntu 20.04. Buni shu Windows Store'dan yuklab olishinglar mumkin. Yuklab bo'lganman. Agar sizlar mana bu ikkita kamandani termasdan qiladigan bo'lsanglar, shu Windows Features'da mana bu yerda subsystem bilan virtual machine platform yoqib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Endi bu komanda usulida boya Windows anaqaga kirib shuna o'rnatishingiz ham mumkin edi. Ptichka orqali qilishingiz ham mumkin. Hop, mana bu yerda bizda kirdi. Root hash login file. Ya'ni bizda hozir root sifatida kirdi. Sizlar boshida o'sha parol tanlaysizlar, username tanlaysizlar. Menda hozir root sifatida kiryapti, chunki men bir boshdan qilganman. Hop. Pas video orqali parol qo'yib olamiz. Sizlar boshda parollarni yozasizlar. Hop, mana bizda Linux operatsion tizimiga kirdi. Bu Ubuntu'ga kirdi. Misol uchun LSP buni bu haqida ma'lumot olishingiz uchun LSP release chiziqcha A qiladigan bo'lsak, bizda mana Ubuntu 20.04 LTS, ya'ni long term support chiqyapti. Hop, code name focal, ya'ni 20.04 bo'lgani uchun hippoda 21.04 da hippo. Hop, clear qilamiz. Endi bunga grafikski o'sha holatda o'rnatamiz grafikani. Hop, mana buni ham qilish esimizdan chiqib qolibdi. Ana endi PowerShell'ga kirib bosadigan bo'lsak, bizda mana state shu o'rnatilgan VCL o'rnatilganligini ko'rishimiz mumkin. Ubuntu 20.04 running. Bundan agar kirmasdan turib qilganimizda bu yerda bizda error chiqqan bo'ladi. Versiyasi 1. Hop, endi update qilib olamiz bularni, o'sha Ubuntu'imizni. Keyin bularni o'rnatib olishimiz kerak. Hozir update va upgrade bo'ladi. Mana o'rnatildi. Endi ya'ni upgrade bo'ldi. Xo'sh, endi qiladigan ishimiz buni push qilib ko'ramiz. It's not installed dot. So not removed. Xo'p. Ya'ni bu o'rnatilmagan ham, o'chirib ham tashlanmagan. Endi buni o'rnatib olamiz. Ya'ni o'rnatib olishda bizga eng yaxshi usuli. Xo'p. XRDP va keyin baribir o'rnatamiz XFC 4. Va hammasini bittada o'rnatib olamiz. Alohida alohida qilmasdan keyin XFC 4 buni. Good guys. Bu menimcha kopya bo'lmadi. Mana. Hop, 206 MB ekan. Pauza qilib turaman buni, ko'p vaqtimizni olib qolmasligi uchun. To'lgandan keyin davom ettiramiz. Xo'sh, yuklab bo'lindi. Endi o'rnatish boshlandi.
o'rnatish boshlangan joyda mana bunaqa narsa chiqarsa-da, bunda GTM 3 nitaliymiz. Va yana o'sha bu yog'i davom etadi. To'lgandan keyin yana o'sha hozir videoni qisqa aniq qilaman, bitta uzoq qilaman, to'lgandan keyin davom etamiz. Xo'p, mana dasturlarimiz o'rnatildi. Endigi navbatda bu yoqda o'sha bu kamandalar bilan davom ettiramiz. Xo'p, birinchi ATC.xrgp, ya'ni shu faylni mana bu yoqda nima desamkin ini formatida anaqasini back qilib nusxasini olamiz. Mana nusxasini oldik. Endi misol uchun ls atc x rgp qiladigan bo'lsak x rgp mana back, mana xrgp ini va xrgp back bor. Avval boya yo'q edi bu, endi o'zimiz shuni qo'shib oldik, nusxasini oldik. Xo'p, endi buni teramiz. Nusxa olinmadi. Endi bu xo'sh nima qilamiz? Bu yoqqa. Echo xfc dot session x session yozdik va buni kopya qilib bu yerda mana shu qismni ikkita test va exec qismlarini kommentariyaga olib qo'yamiz. Mana shu ikkita qismni kommentariyaga olib qo'ydik mana. Endi mana buni qo'shamiz. Xo'p, bu o'zi kommentariya XFC deb XFCligini bildirib qo'yamiz. Xo'p, start XFC 4. Ctrl O ni bosib Enter ni bosamiz va Ctrl X bilan chiqamiz. Xo'p, clear qilib tozalab tashlaymiz. Endi mana buni ishga tushiramiz. Mana buni yozamiz. Xo'p, sudo atc init d xrdp start access mana endi bunga ulanamiz, ya'ni localhost 3390. Xo'sh, remote deb yozamiz. Remote desak, o'zi Windowsda remote desktop control degan narsa bor. Shu yerga localhost 39 3390 deb connect qiladigan bo'lsak, bizda yes va mana username va parol. Xo'p, username root, parolni teramiz. WebZD Linux operatsion tizimimizga kirdi. Buni chiqamiz endi. Bu bizga kerak emas. Xo'p, biroz kutib turamiz. Xo'sh, mana bizda kirdi. Xo'sh, Linux operatsion tizimimizga.
LSB release. Çizimce akıllı. Yani bu sek Ubuntu bana bize yukarı bakan Ubuntu'yu bize korsup durdu. Şu halette yani hakla gen dizimimiz ana yani Linux'taki nasıllarımız ana işki çürüşümüz mümkün. Yani daha halası kendi dersimizde de bunu kesimimiz etse kalıp yani ben has kurtulmuş biraz hunura yani eskiçe rol dizayn önce adam ya kadar yani tercih edemez. Daha halası şu Linux'unu kanak kalıp kesimimiz etse kalışımız mümkün. Şu hakkında yapışalımız. Bugün gece konuşkunca hayır.